Odamlar orasida agar inson juma kuni qazo qilsa, to'g'ridan to'g'ri, savol javobsiz jannatga tushadi degan aqida mavjud. Shu gap qanchalik rost? Savolda ifoda qilingan ma'no, ya'niki insonni juma kuni vafot etishi uni to'g'ridan to'g'ri savol javobsiz jannatga tushishiga sabab bo'ladi degan gap asossiz gap. Juma kunini fazli haqidagi gaplar, juma kunining demak beradigan imtiyozlari haqidagi gaplarda gapiradigan bo'lsak, juma kuni bir inson vafot etadigan bo'lsa, ana shu kunni hurmatidan faqat o'sha juma kunini o'zida Alloh taolo mazkur o'lgan odamni so'roq savolini kechiktirib turadi xolos. Juma kuni chiqishi bilan so'roq savol boshlanadi va boshqa har bir demak o'lgan odamga joriy bo'ladigan amallar, holatlar u odamni boshiga ham tushadi. Beriladigan yengillik faqat juma kunining hurmatidan o'sha kuni javobni boshlamay turish xolos. Juma kuni ulug' bo'lganligidan Parvardigori olam bu kunda mana shu narsani yengillashtirib qo'ygan. Mutlaqo demak to'g'ridan to'g'ri savol javobsiz jannatga kirib ketaveradi juma kuni o'lgan inson degan e'tiqodni qilish mutlaqo noto'g'ri. Jannatga kirish to'g'risida yoki jannatga kirishga sabab bo'ladigan ko'pgina narsalar bor. Bularning boshida iymon, e'tiqod, ibodat turadi va yana ko'pgina yaxshi amallar ham hadis va oyatlarda kelgan, lekin ularning birortasida jannatga kirish uchun juma kuni o'lsa bo'ldi degan gap yo'q. Buni mutlaqo demak jiddiy bir gap sifatida qabul qilishga imkon yo'q.